Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar, sog'misizlar, salomatmisizlar, yaxshi yuribsizlarmi, tinchmisizlar, omonmisizlar? 4 yil trend YouTube, Instagram kanallarining ashaddiy obunachilari. Sommajayev, yaxshimisizlar, farmonlar? Nechiksalar, charchamasdan issiqlar bilan yaxshi yuribsizlarmi? Issiqlar ham zo'r bo'lib turibdi, lekin avgustning so'nggi kunlarida issiqlar ham ajoyib deb berib turibdi Allohim. Ha, bugun 16 avgust sanasi 2025-yil. Ha, bugun Xudo xohlasa mashin bozoriga keldik. 4 yil mashin bozoriga keldik. Xudo xohlasa bir qator mashinalarni ajoyib etib, законный съёмка larni ishlaymiz. Odam ko'p, движение bor. Xudo xohlasa na gap, na so'z, nechik bo'ladi ko'ramiz hozir bir qator. Keyin nani aytacak edik. Biza shu 12-28 bir ajoyib bir narsani boshladik. Xudo xohlasa katta bir portalmi yo bu nima desak bo'ladi. Shu aloqa narsani-da, короче. Shunga заказ etib turib, ustalarni заказ etishlaringiz mumkin, suvlarni, har xil yo'nalishdagi narsalarni заказ qilishlaringiz mumkin. Pastda shu videolarni ishlagan vaqtimizda telefonlarni qo'yib qo'yamiz. 88 507 12 28 ga chiqib turib, har xil yo'nalishdagi ustalarni so'rasangizlar bo'ladi, Xudo xohlasa. Uning uchun o'zini Instagram kanali bor, shu yerga kirib kuzatsangizlar bo'ladi. Ustalar 12 28 deb yozib qo'yibmiz kanalning nomini, Xudo xohlasa. Qo'llab-quvvatlab turaverasizlar. Boshladik asa videolarimizni. Qani na gap, na so'z. Bozorni bir qator bir съёмка larni ishlab chiqayotgan oluvchi bormi, sotuvchi bormi, ish ko'p turibdi, sotuvchi ko'p har doim. Oluvchini hech uchrata olmadik to'g'risi. Nechik bo'ladi ekan, nima bo'ladi ekan, hozir bir qator съёмка larni ishlaymiz. Qo'llab-quvvatlab turaverasizlar. Har doimgidek sizlardan bir like, ijobiy kommentariyalarınızı bangillatib, mashina izlab yurganlarga uchirib qo'yasizlar. Ham desa, har xil yo'nalishdagi videolaringizni, loyihalaringizni biza бесплатно chiqarib berishga harakat qilamiz. Telefon qilsangizlar bo'ldi. 90lik 727 55 51 telefonlarına telefon qilasizlar. Boshladik. Nexia 2 avtomobilimiz oq цвет da yilinchada buni? 2010. 2010 yil ishlab chiqarilgan. Краска si bormi buni? Краски bilan taraf ikki ishda past ishlangan bu. Passajir tarafda, ha? Tamam. Ichini o'tmay. Yo'q. Yo'q, zangi ishlangan past. Ha, zangi ishlangan. Oy, Yog'lar saloq. ishlanmagan. Yaxshi. Motor ochilganmi buni? Motor yo'q, ochilmagan bu. Klapanlar, motorlar ochilmadi, buzilmagan, ha? Narxi necha so'm buni? 40 million kelishamiz. Yaxshi. Bozor so'radimi buni? Yo'q, hozir keldik o'zi. Qani kelishtiramizmi bahodan yo'qmi? Kelishamiz ama. Ikkilamchi kredit barteri bormi buni? Bor. Bor. Gen desa gen ham beramiz. Gen desa gen ham bor. Tamam. Bittadan yerincha so'm buni kelishtirib chiroylatib qani. Ajoyib deb ayting qani. 38 million bo'lsa beramiz. 38 naqd. Tamam. Naqd bo'lsa 38 ga beramiz. Qarang, 37 milliona bering, benziningiz kerakmidi, tashkil puli 1 million qaytmay qo'ya qo'ying. Bo'ladimi? Bunda nima bo'ladi? Законный bo'ladi. Babi itakam shunday bo'lib turibdi hozir. Подписчик lar uchun. Ha, obunachilar uchun telefon nomerini ayting. 97 da 97 bilan 349 349 97 77. 97 77 mashina bir ko'rik qani. Hisob. O ajoyib bo'lib turibdi ekan bu yana lekin. Mashinalarni ham yuvganlar, balonlar ham top-toza. Mashinani bir ko'ramiz. Linoleumlari bor, poliklari bor. Endi yaxshi, yomon emas. Metani bor. Metani endi hisob. Yoqsa tiq tiq ettirasizlardan urib berasizlar. Park mashinamiz мокрый цвет da yilinchadi bunaqa. 17. 2017 ishlab chiqarilgan. Краска si bormi? Краски mevcut bor. Nima juda ishlangan, ha? Ha. Yaxshi. Nima, ichini o'tmayapmi? Yo'q. Yaxshi. Nima, motor ochilganmi? Hech umuman kulish degan emas. Kulish degan emas. Neni mashina bu? Sarbini mashina. Sarbini mashina. Necha so'm bu? Narxi necha so'm bu? 60 milliondan kelishib beramiz. 60 million. Bozor so'radimi buni? O inson tuqum bor. Ha, endi tushirdingiz ha? Hı. Telefon nomeringizni ayting qani? 94 903 00 85. Buni ikkilamchi barteri krediti bormi buni? Buni Naqd bo'lmayapti. kelishamiz telefon Naqd pul. Naqd bo'lsa naqd. Necha dedingiz buni narxini? 60 milliondan kelishib 60 dan so'rasak bo'ladimi bizlar ham? So'rayvering. 55 ga bitami mashina? Naqd pul bilan. 55 ga sal qo'shsa berib Yo'q, sal qo'shmaydi lekin. Sal qo'shadigan bo'lsa siz tashkil puli 1 million qaytishingiz kerak, yo bo'lmasa bir bak benzin berishingiz kerak. Aloqa chiqarsalar Ha, bo'ldi, bo'ldi. kelishamiz. Nomeringizni ayting aka. 94 903 00 85. Endi. Mashina tiniq mashina, hech yerda расход yo'q. Konditsionerlar ham Muz otib tashlaydi, ha? Shundan bir ko'rib beramiz ichini. Poliki linoleum чехол i bor ekan. Ajoyib bo'lib turibdi. Metanchalik buni ustaga? Metan 65lik. Ine. Ajoyib ine. Kelib berasizlar kimlarga tikkasi. Ko'p maqtading mashinangni. Cobalt oq цвет da. Yilincha? 21. 21. Avtomat. Maqtab yopsan-ku, avtomat. Краска si bormi? Yutdun kapot. Yutding kapot, jonli ham ular. Yo'q, ular emas. Stolba urilgan keyin. Stolba urilgan, ha? Ichini o'tmayapmi? Yo'q. Boshqa hech kim yo'q. Motor ochilganmi? Yo'q, klapan tuzilgan. Klapan tuzilgan. Necha marta? Ha, bir marta? Bir marta. Bir marta Yaxshi. tuzilgan. Bir marta tuzilgan. Bo'laveradi. Tekshirasizlar ekan buni. Narxicha so'm buni? 110dan kelishib beraman. 110 dan Ha, 24 ni bahosinmi, 25 ni? Sal qimmatroq. Mashina narxi O'zini bitami? O'zini u. O'zi. Shitir 100 bir xalta pul. Yo'q. Necha so'radi bozor? Mağaza olib chiqdimmi? Birinchi Endi bozor bu. Uchinchi yaxshi, bozor. Agar o'tsa 110 ga, 115 ga sota qo'y. Yo'q, o'tmaydigan bo'lsa, bizni klientlarga, obunachilarga 100 ga berasan. Naqd pul bilan. Yo'q, 100 bitmaydi. Sal qimmatroq narxi, ozgina. Mashina qildim cho'kka. Sen uchun 1-2 million qaytib beraman. 1-2 million bo'lmaydi axir. Men uchun emas, obunachilar uchun amdallik aytish kerak lekin. Sen obunachilar Qani, yaxshi, ajoyib aytib. Telefon nomeringni aytgani yaxshi. 95 175 90 93. Ko'ramiz, yaxshi. Sen Mashinani bir ko'ring. Mashinani. Qoraqalpoqlar ham qo'ygan bag'i. Hisob poliklari, чехол i bor yana. Mashin нормальный bo'lib turibdi. 108 ming yurgan ekan. Avtomat. Bu narsacha buni? Baloni, metani nechalik buni? Ben shundan yeganmi, shundan shundan o'rtadan Yemek, keyin hisob bo'lib kapot almashgan. Almashganmi? Hava imerlarni yan paydada. Ava, shular ham qo'ygan, уже videolari, rasmlari bor. Hava Bo'ldi. Telefon aytinglar, shuni tashlab beradi ekan. Cobalt oq цвет da. 2000 2022-yil ishlab chiqarilgan. Краска si bormi? Kapot kirayinda bor. Kapot bilan kirayli, shopir tarafdami? Ben tarafda. He, passajir tarafda. Ichini o'tmay. Ichini o'tma. Na. 2000 yurgan. 72 ming пробег da metani bor. Motor ochilma. Yo'q. Motor ochilma. Narxi necha so'm buni? Bundan ham 115 dan kelishib beramiz. 115 dan? Ha. Sal qimmatroq. Mag'ana 113 ga beramiz. 113 a? 113 a sal o'zini o'na bera qo'yib buni. Chiqaversalar kelishamiz. Yaxshi. Ikkilamchi kredit barterlari bormi buni? Любой variant bor. Bor, ha? Bor. Telefon nomeringizni aytinglar. 91 258 84 86. Qani, mashinani bir ko'ring. Maqtab yotibdilar bular. Mashinani yanına 2000 maqtaydi bu odamlar ey. Mashinani borib ko'raylik bir. Ine. Qani, 72 ming ekan ey, молодец. Buni bir aybi bir чехол i kam ekan bu. Чехол i. Bir чехол kiyish kerak ekan buni. Hisob. Matizimiz oq цвет 2008-yil ekan. Краска si bormi buni usta? Bor, пятно lar bor. Пятно lari bor. Ichini o'tmagan, ang. Zang churiki yo'q. Eri beri bor. Motor remont bormi? Bir remont bor ana bor. Bir remont bor. Neni mashina bu? Qirqizobodni. Qirqizobodni mashina, mashina egadan. Narxi necha so'm buni? 22. 22 million. Metani bormi buni? Yo, propanmi? Benzinli. Benzinmi? Yaxshi. Bozor so'radimmi? Hali endi keldingizmi? Yo'q, endi keldik abi. Bitadan necha so'm buni? Kelishib beramiz. 20 ga bitami og'a? Naqd pul bilan. Naqd bo'lsa bitadi. Naqd pul bilan 2 million qaytdik. Mashinani bir telefoningizni aytib bering, mashina keyin ko'ramiz. 93lik Ava. 680 0977. Bir telefon aytasiz, yaxshi mashin bir ko'rib aytgan mashinani. Nima bu? Polik deydi, linoleum deydi, чехол yarim yarti bor. Mashin lekin 20 millionga bitadi deydi. 127 ming пробег o'ziniki bo'lsa. 40 narsa yo'q. Nima edi? Краска lari mayda shudasi ishlangan dedi. Konditsioner yo'q. Telefon edersizlar. Spark mashinamiz мокрый цвет da 2016 ishlab chiqarilgan. Краска si bormi buni, брат? Краска si passajir arka eshik bilan kirildi bu. Ichini o'tmay. Yo'q, o'ziniki detallar. Mashin 4 yilniki. Mashina 4 yil. Necha so'm bunun narxi? 60. 60. Kelishadigan yerlari bormi? Bor. Ikkilamchi barter kreditini. Hammasi bor. Hammasi bor. Telefon nomeringizni ayting. 99 041 93 43. Mashinani hozir keyin ko'rib beramiz. Siz Sparkingizni aytib bering, брат. 2013 yil. 4 balon toza. Шумка, vatin hamma narsa ishlangan. Salonlar parlament цвет i осушение etilgan, chiroylatib. Toza motor. Metan gazlari bor. Lenum чехол poliklari bor. Краска sini? Toza. Краска si bir крыль bilan порог ni pastida bor. Ichini o'tmay. Yo'q. Motor ochilganmi, remont bormi? Motor ochilgan bor. Remont bo'ldi. Bo'lgan. Xo'p. Metani bor. Bor. Necha so'm bu narxi? Bolalarini aytaymi? Bo'ladi, tikka bir baho. 53 million. O'zini bitmaymi shu? Bizani obunachilar kelsa. Tikka shuncha bir xalta pul bilan. Telefon aytib ko'rsatilgan. Telefoningizni ayting qancha? 99lik Mhm. 772 Hı. 40 17. 40 17. Hozir bu mashinaga bosh tomoni ko'rib aytgani bir qator. Qara. Poliki linonimi чехол i bor ekan. Yana ajoyib bo'lib turibdi. Законный состояние da. Mashina agar tikka tadon bo'lsa, urib berasizlar yana. Yana. Balonlari законный ekanligi, идеальный, песочный пар lari. Ikkinchisini ko'rib beramiz. Reys ko'rinishida. Buni разрешение si qachongacha buni? O'tdimi? Ha, o'tibdi ekan. Cho'zdirib bersangizlar bo'ladi. Yaxshi. Потолок lar ishlangan, ajoyib turib, ajoyib turibdi законный, чехол lari bor yana. Законный bir освещение ishlangan ekan. Ikkisidan bor ekan narsa. Poliklari, linomlari bor. Telefon to'g'risida ikkisidan песочный bor. Egadan ekan, Cobalt mashinamiz. Nechanchi yil? Aka, 2020 yil. 2020 yil ishlab chiqarilgan. Oq цвет da. Mashina краска si bormi aka? Краска keyin kapotda bor bu. Keyingi kapotida bor bo'lgan, ha? Nerni mashina bor? Лобовой berilgan mashina. Hı. Лобовой nima? Chirnatda mana shu. Лобовой ga pul qaytamizmi? Qaytamiz. Necha so'm qaytamiz? 1 million so'm olib qolamiz. 1 million so'm? Ova. Sal oz. O'zi narxi necha so'm bunaqa? 92 million so'm aytyapman. 92 mi? SMS so'raymi buni? So'rang. Egasiz-ku. Qarz kelmaydi. 85 milliona bitam naqd pula. Ey, yo'q, 85 ga so'radilar. Mana. So'radilar? Ova, so'radilar. Bermadingiz. Ova. Motor ochilganmi buni? Klapan ishlangan. Ova. Klapan buzilgan. Metani bor, ha? Ova, metan bor. Hamma Ha, narsa bu ikkilamchi turibdi. barter krediti bormi buni? Ishlab bera olasizmi shunday narsalarga? Endi iloji bo'lsa bank etib shu chiqarib olsa Shunday etsa bo'ladi, ha? Ova. Ha, telefon nomeringizni ayting qani. Telefon nomeri 90 dan 590 27 77. Bir gap aytaman ag'a. Bugun agar o'tmaydigan bo'lsa, shu bitmagan baho, bermagan bahongizni berasiz. Telefon sizlar bo'ladimi? Yo'q, agar bo'ladigan bo'lsa 88 yetib bering. 88 sal ko'proq ag'a. Yo'q, ko'p Yili emas. necha dedingiz buni? 2020 axir mana shu. 20. 2020 yil mana техпаспорт dan puli. 87 da taqo'yik buni. Хотя. Ene. Техпаспорт lar ham yana 2020 deydi yana ustaga. Ene. Молодец. Xohlasa доверенность, xohlasa оформление. Adına ha? Avo. Poliklari bor, чехол lari ajoyib bo'lib turibdi ekan. Orqasidan bir тонировка torttirib berish kerak. Uni 177 ming пробег da. Mashin законный. Metanchalik bunda 80 chiqa? 80lik metallari bilan. Telefon nomerlarini aytdik. Ishlab turibdi bersi. Qancha ishlaydi, ha? Inshurni ozgina bir nima bor ekan ishi. Mana shu Tuzattirib bersa bo'ladi. shu o'rinda bor. Ha, shu o'rinda bor ekan. Telefon to'g'risida tikkasi mashin ko'ngillarga. Lada nima bu? Vesta. Lada Vesta Crossmi shunda? Yo'q, Ha, Vestani o'zi. Yili necha buni? Sedan xilisi. Sedani. 2020 yil. Xo'sh. 1.6 motor, mexanika коробка. 4 balon paket, 4-поколение metan gaz. Bir so'z bilan aytganda tayyor mashina. Bir so'z bilan aytganda tayyor mashina. Краска nechik buni? Краска shu kapot bilan крыль ni yuzunda bor ichini. Ну, уже boshlandi bu yonidan. Краска motori ne? Ключ degan emas. Ключ degan emas. 53 ming o'zini halol пробег i. Aniq qaytarilmami, qaytarmami? Mashina tekshirtirib bo'lib keyin pulni beraversin. Yaxshi. Bo'lib pulni bermay turing boshda ko'rish kerak qo'lab. Balonlar qo'yganmisizlar? Hov o'tib Metanchalik ko'ring bir. Metani 80lik. 80lik. 4 yillik mashinami bu? 50 kalan mashina. Nomeri qaladimi o'zida? Ishonchli odam bo'lsa доверенность bersak bo'ladi. Ha, auksion nomeri bu, ha? Havo. Bu narxi necha so'm buni? 70 million so'm. 70 ming. So'rasam bo'ladimi? Bozorda turibmiz-ku. Ha, ajoyib. 65 million bitami naqd puli? Yo'q, 65 o'zim ham ko'pman. Naqd Ustuna puli? qo'shsalar beraman. 65 yarim, ha? Shunday. Yo'q, ey, yarim. Ha, yarim yurmaysizlar sizlar. Endi- Bir ana bak. Hozir birov mashina topib Yo'q, bersa 1 million доля oladi. Ha, shu 1 Biza million 65 million Yo'q, so'm pul sanab, obunachilar chiqsa 1 million. Shunchalik bir harakat etib, buni 1 million. расход etib taxlab turib, keyin yana 1 million so'm uchun satsak uyat bo'lsa kerak. Yo'q, endi sizlar bir 3-4 million Evida qo'ymangizlar. mashin bor degan odam 1 million so'm pul olib ketadi hozir. Mashin bor degan odam. Dim bo'lmasa bu uy olmas deb 2-3 million so'm ko'rish kerak. Endi Xo'p, bir qani 5 telefon million nomeringizni ayting. kerakmidi? Telefon nomeringizni aytqani. 90lik 662 34 34. Mashinani ko'rikdim, gumpildab, xumpildab tashladi bu. Shu aytganincha bormi ekan buni mashina? Shu ruchkali shundaylari kelib bu законный dan bu. Poliki linonimi чехол lari bor. O'rtada свет ham bor ekan mana. Yaxshi. Ajoyib bo'lib turibdi. Metan 80likmi? Kamchilik yo'q mashina. Kamchilik yo'qmi? Biyik ekan bu mashina, nima? Dahshat ekan bu. Biyik. Mana qarang. Иномарка lar deydi. Иномарка ga o'xshashroq ekan. Qani? Иномарка ku o'zi ham axir. Иномарка. Aylanib turibdi ekan, meni ko'ravering. Ha, bo'ldi. Ajoyib ina, законный. Voy, ina. Balonlar yere tushmagan. O, ne, запаска tushmagan ekan. Ajoyib. Qani? Telefon etasizlar, mashina tikkasi ko'ngillaringga yaqin bo'lsa, biroz прикол bo'ldi shu bola bilan. Ina. Spark mashinamiz yakka bo'lib turibdi. Hech kim yo'q mana yonida ina. Necha so'm bu narxi buni, ey? Bir o'zini qo'yib qo'yasiz buni? 95 million. 95 million. Yaxshi, yili necha buni? 22. 2022 yil ishlab chiqarilgan. Euro variant, подогрев сиденье. Yevro variant, подогрев сиденье. Bu краска nechmi? Родной 100%. 100%. Motor ochilganmi? Yo'q, hali Ochilma. 14 ming yurgan. Ha, 14 ming пробег, ha? O'zini halol. Bozor so'radim buni. Necha chiqdi? 90 da o'sib turibdi, 95 bo'lsa beraman. Ha, 95 yuz bereceksiz. Bugun o'tmay qolsa bermaysa bera olasizmi? Beraman. Berasizmi? Necha bu biza bilib ketik-da shuni. 93. 93 million ekan. Telefon nomeringizni ayting qani? 99 99 571 571 79 79. 79 79. Bu 4 kundan keyin bu mashina? Ha, 4. Bu nomerda problema bo'lmaydimi bu оформление da? Оформление. Ki oldin o'tirib keyin pulni beramiz. Ha, odlarga o'tirib keyin pulni ber. Boshda berib o'tirmanglar lekin aldab ketib qolmasin bular lekin ishonch yo'q. Diski, konkret, balon. Ersa balonmi bu? Qo'l polik metal yaqinda qo'ydik. Metan yaqinda qo'yilgan. Erta balon chiqar. Ine. Yurgan mashina. Ine, ajoyib. Mijigar pult, monitor, videoregistrator hamma o'zi, подогрев сиденье hamma o'zi. Voy, u hamma o'zi bor ekan bu mashinada. Bir aybi ajatib olib haydab kerak ekan, juqqildatib. Ine. Mashina lekin свежий ekan lekin to'g'risi endi. To'g'ri gapni to'g'risini aytish kerak. Toza ekan mashina lekin. Diskilari bilan yomon turibdi lekin. Telefon aytaverasiz tikkasi ko'ngillarga. Gazel mashinamiz. Usta aka, nechanchi yil bu? 93 ya 90. 92 shu ikkovining aralig'ida. O, hali yil ham noma'lummi? Yo'q. Yili shu 93 bilan 92 ning aralig'ida. Sizlar shunday deb sotganlar, ha? Shu брат niki. Краска sini chiqmanmi buni? Краска si. Ves urilgan chiqar bu. Ya urilmami? Bu yerda ishladi u telefonda men. Xo'p, neni mashina bu? Beruni. Beruniyning mashina. Motorlari miqmi? Motorlari sasmi. Зверь o'lib turibdi. Qani oching, qani bir ko'raylik, qani. Remontdan chiqqan ekan. Motor avtol yemaydi. Yedim buni ham narsasi. Hech narsa etmaydi motor. Biz ham tushunmasak. Ine. Зверь motor. Ajoyib ine. Motorlar remont bo'lingan. Motorga remontini 18 million ketgan. 18 getirdingiz. Ha. Hisob. Ine mashinamiz. Mashinaga shum ko'rilgan. Shumcha urilgan. Mana ko'rsatsin. Shunisi bor hamma yerda. 90 90 95% shunisi. Mashina narxi necha so'm buni ag'a? 70 million. 70 million. Ha, Bu novda bu? Metan propan. Metan propan. Ikkisi bir vaqtda. İkisi bir vaqt. 75 dedingizmi? Ha, 70 70. 70. Bu gelişse falan mı bunu? Kelishamiz. Aynalar кнопка da berasiz. Кнопка da ha? Avtomat. 70 milyon. Bu договор ya bu barter sarter var mı başka maşinalara ya naqd pula ketami? Naqd pula. Neyinin maşini bu? Beruni. Beruniyning mashina. Telefon nomeringizni bir ayting qani bunga. 88 258 04 01. Ene. Bosh balon. Buni farqi narsam bormi buni arvasi esingda? Arvasi yo'q lekin. Yo'qmi? Telashkisi. Yo'q. Arvasi yo'q ekan. Televiziyalar ikki dona bor bunda. Yana birisi bor. Ha, buni yana birisi bormi? Ha, ikkinchisi Oho. bortli. Ha, o'zimindek tushgan ochka bortli. Ya, Shunday bo'ladimi? Endi Ford orqasi bort. Ha, Isuzu bo'ldi. gar. Bo'ldi. Ha, bunday грузовой da. Ha, Shunday. грузовой. Bo'ldi. Telefon aytasizlar, yana mashinalar tikkatadigan bo'lsa, urib beraverasizlar. Gentrami bu? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Omon-sensizmi? Oq mashinamiz, Gentra mashinamiz. Yili necha? 2015 ishlab chiqarilgan. Neni mashina bu, брат? Qilchanoq Ellikqal'a. Qilchinoq. Egan bu? Eganiki. Oq цвет da. Краска si bormi usta? Краска ikki jonda пятно si bor. Nerinde? Kapotining ichida. Kapotunda. Ko'rsatib. Ichini o'tmay. Yo'q, ichini o'tmay, tekshirib oladi, javob. Motor ochilganmi buni? Motor ochilman, klapan tuzilgan. Ha, siz klapan tuzilgan, ha? Tuzilgan. Yaxshi, 125 hisob. Пробег metallari bor. Mejigarlari bor. Metanchalik buni? 80lik. 80lik. Narxi necha so'm buni? 73 dan kelishamiz. 73 dan baza so'radim buni. So'rab turibdi, ava. Chest. Sel qolib turibdi. Ozgina, ha? Bu ikkilamchi kredit barter berib bilasizmi buni yo'qmi? Bera olasiz, ha? Ajoyib. Yetakimiz turamiz 2 uch oy. Telefon nomeringizni ayting. 97lik 787 01 50. 01 50. Bir mashinani ko'ramiz, undan keyin yana qolgan gaplarni so'ylashamiz. Широкий balonlar qo'yilgan, diskilar qo'yilgan. Bolalarda bor, uni qo'shib. Bu, ha, bormi diski ya? Bor. O'zini заводской diskisi? Ha. Ha, uni qo'shib beradi. U брат щедрый ekan lekin. Beraman deding. Pioner. Mijigari bor, ha? Hisob. Narxi bu, ne, краска si bo'lgani shu eldin kapotda dedingiz axir, ha? Hisobini. Telefon etasizlar, mashina tikkatadan bo'lsa yana. Cobalt mashinamiz 2019-yilda ishlab chiqarilgan, oq цвет da. Краска disk ekan bular. Ichida bor. Umuman удар yo'q mashina. Ishini o'tmagan. Yo'q. Motor ochilganmi? 133 yurgan motorni klapan ham ochilmagan. Klapani ham buzilmagan hali, ha? Klapan ochilgan bo'lsa 10 million so'm qaytib beraman ustiga. O, uni shuni topsalar, ha? Bu daraja garantiya mashina. Shunday bir usta ekanlarki, motorini ochilganini topib bersa 10 million utasizlar. Lekin. Ochilmagan u o'zini germetiklari bilan turibdi. O'ziniki bilan turibdi, ha? Bor. Ha. Endi topsalar usta mabodo 10 million olish kerak Полный bor. sizdan. Bor. Qaytib beraman Молодец. ustidan. 4 yillik mashinami bu? 4 yo'q. Neni mashina? Yangilik mashina. Yangi mashina. Dokumentda muammo bo'lmaydi bu? Yo'q, umuman bizlar ham Hisob. axir olgan vaqtimda Ikkilamchi barter krediti bormi? Генеральный beriladi. Генеральный beriladi. Odini Yo'q, daraja kirsa? Kredit yo'q. Naqd puli. Ova. Narxincha so'm? Barter bo'lsin. Narxincha so'mmi? 100 dan kelishib beradi. 100 dan. Yil nechadimi? 19. 2019 100 sal. So'rasam bo'ladimi? Qarz kelmaymi? Yo'q. Urib qo'ymaysizmi meni? Yo'q. 90 million bitan, брат, naqd puli. 92 bo'lsa beraman. Naqd 90 million. Shtir. 92 bo'lsa beraman. Qani telefoningizni ayting, yaxshi. 94lik 389 92 62. Mashinani bir ko'rik. Брат, dim maqtab turibdi. Ochilmam meni mashinam deb. Ha, guzakda bir balon tashlash kerak. Xudo xolasa. Toza arkasini eldina tashiydi guzak. Ha, shuni tashlaydi, ha? Yana bir 2 yil haydaydi so'ng. O, Isa, брат ni planlar ham bor. Bu ne? Пробег ko'rsatmayapti-ku. Go'yganmi ya? Пробег yo'q. Katta u. 133 yurgan. Endi yopib qo'yasiz-ku, bir zamondan kelib bossangiz ko'rsiz. Bir zamondan keyin kelib tushiramiz arasa. Yine mashina ajoyib законный bo'lib turibdi lekin. Telefon aytasizlar, tikkatadan bo'lsa urib berasizlar. Savdongiz bor. Spark mashinamiz мокрый цвет da yilincha ekan mana. 2020. 2020 yil ishlab chiqarilgan. Tayyor mashina, краска si родной. 100%. Avo. Tik etgan emas. Tekshirtirib olaversizlar. Hisob. Ichini o'tmagan axir, ha? Yo'q. Hech yerida umuman краска degan emas Yo'q. mashina. Motor nechik mana, qani? Motorlari zo'r. Yo'q, tuzilganmi, ochilganmi? Yo'q, Klapon, motorlar klapon. ochilmaydi ko'p, 85 ming yurib turibdi, родной. He. Neni mashina bu? Xorazmdan olib ko'pmiz. Olib qo'ysiz, bu dokumentda muammo bo'lmaymi buni? Muammo bo'lmaydi. Bo'lmaydi, ha? Narxincha so'm buni? Narxi zo'r bahoda qo'yamiz. Qani? 82 million. 82 si zo'rmi? Yil nechadi buni? 20 ku. 20 Qo'sh balon bo'lsa 82. paketidan. Al bunga bor mehr berilgan ichidan mana. Salonni ko'rsat. Qani mehrni ko'ramiz hozir yaxshi. Buni kelishamiz брат? Kelishamiz. Ikkilamchi kredit barterlari bormi buni? Farqi yo'q, 6 oy qarashib ham turamiz. Bozor so'radim buni. Bozor hali so'ramadi. So'ramadilar, ha? Biza so'rasak bo'ladimi? E so'ramang. Naqd puli 75 million bitami? Yo'q. Bitmaymi? 77 ham so'radilar to'g'risi. Ha, o so'rabdilar endi ajoyib endi. So'ramag'inizda berib bilasizmi, bugun mashina o'tmay Yo'q, qolsa mabodo. Ne uchun? 80. Sotish kerak-ku, niyat sotish. 80. Maqsad to'g'ri sotishdan. Maqsad sotish. To'g'ri lekin. Xalq gazatsin, xalq gazatsin dedi, lekin maqsad Maqsad baribir 20 yil ku bu. Yil ham bor uni. Xo'p. Bitalon yerini ayting shunda ozgina. 80 ga beramiz so'ng. 80 sal nariroq. Yo'q. Ha? 2 so'm qaytdi. Buni ichini ko'rsating ichini. 70 78 Yo'q, yo'q. 77 ga so'rabdilar. Yo'q. O'zi shu 1-2 so'm ustidan Qani gelsin. telefon nomeringizni ayting qayerda? 95lik Xo'p. 707 29 39. Dum gap bermadi, брат. Mashinada bir ko'rik endi. Ichida mehr yotibdi, oqib dedi, qani bir ko'rik, qani oqib yotgan mehrlarni оранжевый salonlar bilan Bu обшивка lar bo'yalgan emas, buni кожа dan. Ketami dedi-ku. Monitorlari bilan. Hisob ketami? Кожа mi чистый. Кожа mi? Havo bu bo'yalgan emas, argi mashinalar bo'yab olib chiqadi-ku. Ha, boshqalar. Bu tikkanmisizlar sizlar? Bu tikilgan bu. Tikilgan. Qani? Tikilgan обшивка lar. Ketami dedi-ku. Rollarına qarang, monitorlar. Bu duzilib turibdi. Tirigi sho'da. 78 million lekin chiki-chiki bo'ladi lekin bu. Bu kredit ham chiqadi bu. Kredit ham chiqadi, ha? Telefon nomerini aytdik брат ni, agar mashina tikkatadigan bo'lsa, telefon tezlardan uraverasizlar. Gentra mashinamiz oq цвет da, yilincha buni? 15. 2015 yil ishlab chiqarilgan. Nerni mashina bu? Leningrad. Leningradni. Краска si nerida bor buni? Shu zangirlar. Zangirlar ishlangan, ha? Сели круговой mi shunda краска Yo'q. bes sameri? Yo'qmi? Ozgina yillari. Ha, zangirlar ishlangan. Narxicha so'm buni? 78. 78. Hov. Buni yili necha o'zi? 15. 2015 yil ishlab chiqarilgan. 78 million sal qimmatroq bu axir. Qaytamiz. Yashiramiz, 70 lira bitami? Naqd pul bilan bir xalta pul kapotni ustidan kelib turibsizlar. Bitadi shunda. Motor ochilganmi buni? Yo'q, ochilmadi. Ochilmagan. Metani bormi buni? Ha, bor. Mashinani bir ko'ramiz. Telefon nomeringizni aytib beringlar. 99 155 60 10. Mashina agar tiqqatidan bo'lsa, shu bratlarga telefon etsa 70 million uyindagilar aytib berib beradilar. Hisob. Qani bir ko'raylik qani. Salonlar taxlangan, chotki deydi, brat aytadi. Gap bermaydi ish qilib, kardinallardan olib qo'yibmiz deymi, admiral deymi, nima deydi, bir narsa deydi ish qilib. Pioner. Pioner magnitofon qo'yibdilar, yaxshi, обогрев bor. Metanchalikmi-da? 75 ya 80lik. 75 ya 80lik evakor qo'ydiklari bor. Chexollar ajoyib. Telefon nomerini aytdim. Mashina tiqqatidan bo'lsa, telefon etsa urib berasizlar. Mashinamiz oq svetda yili 25 26. 25 26. Dekabrda 20. Bir yilni aytsak shunda 26-yil. 25-yil. Bo'ldi, tamom. Motor ochilma. 9000 yurgan. Metan qo'yilganmi buni? Ava. Metan qo'yilgan. Tankisi bor. Tonirovka ruxsatlari ham bor. Shunga. Narxi necha so'm buni? Bilet ham ruxsat bormi? Ava, hamma o'zaro. Qayta jihoz. Ava. Hisob. Narxi necha so'm buni? 93 kelishib beramiz. Neni mashina bu? Yelatli mashina. Bu bozor so'radimi? 93 sal qimmat emasmi? So'rab turibdi. Ha, necha chiqdi? 88 88 million. Bugun bozor o'tmasa, o'tmagandan so'rag'andan berilsa Kelishamiz, bitadi. kelaverasizlar. Ikkilamchi kredit barter bormi buni? Ava. Telefon nomer. 99 454 56 66. Qani, mashinani bir ko'rik. Bam xompildab yotibdi, mashina mindi, mashina mindi. Orqasida lis ekan lekin yaxshi. Shumkilar urilgan, potolok ishlangan. Hisob. Endi asta haydash kerak lekin bu mashinani. Olib yura barxitnilar urilgan endi. Barxitni do'nib turadi ajoyib bo'ldi. Endi mashinaning telefon nomerini aytdik. Tiqqatidan bo'lsa urib bersangizlar bo'ladi. Gentra mashinamiz. Bu osmon svetmi, delfin svet, nima bo'ladi bu? GBC. GBC svet, hisob. Yili necha bunaqa? 14. 2014 yil ishlab chiqarilgan. Krassinerni baho. Bir eshik, orqa eshigida. Ichini o'tmayapmi? Yo'q. Jonli udar budar bo'lmagan. Hisob. Metan bormi bunda? Baba, Motor ochilganmi? Yo'q. Motor ham ochilmagan. Yo'q. Hisob. Narxi necha so'm bunaqa? 75. 75. Yili necha edi? 14. 14 75. Sal qimmatroq emasmi? Bozor so'radim. Bozor so'radimmi? Ha. Necha chiqdi? Ya, брат. 65, 70. Shunday aytdimi? Bozor shunday ha. Так, ikkilamchi kredit barteri bormi? Yo'q. Наличие. Hozircha naqd pulni bilib ketdik, 70 milliondan bitami? Obunachilar telefon etsa, ha? Ha. Bitadi. Telefon nomeringizni ayting, mashinani keyin ko'ramiz. 95 552 79 79. Qani, telefon etasizlar, mashinani bir ko'rib beramiz. Agar mashina tik ketadigan bo'lsa, xudo xolosa, bu yoqdan ko'ramiz. Orqadan ko'rishsa, ichi chiroyli bo'lib ko'rinadi mashinani. Ene. Rullar qo'yilgan, pioner magnitofonlari bor ekan. Ha, menda narsam bor bu kamera запись mi u? Mashinani bir inshonimda bor dedi. Boshqa yeri zavod dedi. Nomerlarni aytdik, tikkatsa telefon etaverasizlar. Nexia 2 mashinamiz oq svetda. Yili necha ekan buni bular? 14. 2014 yil ishlab chiqarilgan. Neni mashina bu? Qanaqa ko'radi? Qaraxonboy Ford mashina, 4 yil mashina, krassinerda bor buni. Zanglar ishlangan. Zanglar ishlangan. Осветитель ichini o'tmagan shunda, to'g'rimi? Motor ochilganmi buni? Motor yo'q. Ochilmagan, a? Yo, ochilib buzilganmi? Shunday narsa Klapan buzilgan. yo'q. Shesterlar deydimi? Ha. Shular uzatilgan, a? Ha. Yaxshi. Necha so'm buni narxi? 50 aytibmiz. 50. Bitadi yerimi yo so'rag'anlarimi? Aytib turganmiz. Endi Aytib turganingiz. Bozor so'radimi buni? Beramiz so'rab. O, dum pasa uribdilar lekin 50 deganda ham bizani obunachilar 40 ga berasiz shunda 30 ham bo'lsalar. Bu чисто egadan mashinamiz, egani o'zi чётко hayajonda, hozir dim arzon so'rab tashladilar mashina. Telefon nomeringizni aytib beringda bir. 97lik 97lik 508 508 38 84. 38 84. Mashinani bir ko'ramiz. Agar mashina tik ketadigan bo'lsa, telefon etasizlardan gaplashib olaverasizlar, xudo xolasa. Chexollari yo'q, chexoli kamzagan mashina lekin идеальный состояние da, законный. Ajoyib bo'lib turibdi. Hamma yeri законный, metanlar ham bor. Metan nechalik bunda og'a? 65 lik metanlari bor. Telefon etasizlar, tik ketadigan bo'lsa, xudo xolasa. Так, Jiguli bu nov mashinamiz edi bu? Lada Priora, ha? Yili necha bunaqa? 2008. Nov svetmi? Военный mi? Мокрый asfalt chiqadi. Ha, мокрый asfalt ba? Hisob. Motor ochilganmi buni? Краска chiqmi? Прокладка qo'yildi bo'lgani. Прокладка qo'yildi. Ava, 30% deb qaptal shilinganini nadan past, порог dan past. Ha, порог dan past tuzatacak. Hisob. Yili necha dedingiz buni? 8. 2008 ishlab chiqarilgan. Ha, narxi necha so'm buni? 32 da 4 ming yozib 32 Ha. Bir telefoni Matiz'ni puli. Hisob. Telefon nomeringizni ayting qani? 91lik 270 99 78. Bozor so'radim buni. O'zi bugun olib chiqdim mana. Ne endi mashina bu? 4 yillik mashina. 4 yil mashina. Ishlaridan ko'ringlar, piano. Nechaga bitadi bu? Endi kelaversin, kelishib beraman. Shu vaqtda bitadi, ha? So'zlashilib, telefon nomerlarini aytdik. Bu bir adam gap bermay turibdi, yine mashinam jonli, mashinam bunday deb. Ham ko'ramiz hozir uni pionerlari bormi, yo'qmi, yine чехол lari, кожаный salon ekan. Полики linonumi bor. Arkası mitropki buni yine qiziqi, eldi knopki, hava. Mashin jonli bossanglar 200 ga chiqar ekan lekin. Pionerlari bor ekan. Брат aldamabdi. Брат to'g'ri so'zlabdi. Metan bormi bunda? 2020da qo'yildi. 2020da qo'yilgan. 2020 5 Bu egami, o'zingiz olganmisiz mashina? Ega, o'zim haydab bergan. O'zingiz haydab bergan mashina bu, ha? O hisob. Shunda dim kelishtirib olsa bo'ladimi? Buni rost oladigan odam bo'lsa, telefon nomerlarini aytdik. Biroz savdonizni bersin. Bo'ladi, yaxshi. Yana hurmatli obunachilar, shunday qilib ko'rdingizlar, bugungi bozorimizda bir olib yotgan bir oluvchi ham yo'q. Hamma yer sotuvchi, hamma yer mashin, lekin bir savdo bo'lib jonli bosib yotganini yani ko'rmadik. Har doimgidek qo'llab-quvvatlab, layklarni bosib, bang'illatib ijobiy fikrlaringizni yozib tashlayverasizlar, xudo xohlasa. Hammaga sog'lik salomatlik tilaymiz, sihat salomatlik tilaymiz. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Hammani ishlarini rivoj. Rahmat katta hammaga.